안녕하세요. 반갑습니다. 파루크입니다. 아싸라우 알레이쿰 박자인디스게 메니미스 파루 이 코스 독도우 세리스텔 다스가 코시키우스 북은 얼텐치 다스 북은그 얼텐치 다스는 비스 왁트와 선다 하프다 갓다샹스 저는 7시에 일어납니다. 그리고 아침을 먹습니다. 8시 반에 학교에 갑니다. 오전에 한국어 공부를 합니다. 오후에 친구를 만납니다. 우리가 다스라는데, 다스 필라는 이 킬을 수라시는 우리한테. 야니, 다포마스 와 요포마스. 그때 그룹 두개한 갑다리는 타마스 타포마 어판을 쓰는다. 야니 일어납니다, 먹습니다, 갑니다, 합니다, 만납니다. 그다음에 갑다리는 이틴체 야니 요포마스 그런 쓰는다. 저는 7시에 일어나요. 그리고 아침을 먹어요. 8시 반에 학교에 가요. 오전에 한국어 공부를 해요. 오후에 친구를 만나요. 엔드북이 앞나는 벌마벌 고심자라를 와 그라마틱 탓을 들고 라고 내말 그런 측이 앞나는 저는 7시에 일어납니다. 다 포맛을 아요 포맛을 저는 7시에 일어나요. 저는 깨달았을 때 우트릭 메인드리아는 는 버시길시 부심차스 일곱 깃드리안 깃드 일곱 시에 시디라는 가리스텔다 소앗 소앗 비시다 소앗 이트다 소앗 사키스다 이슬라틀라드가 소앗 우즈빅틀다 소앗 이트다 길든 소앗 사키스다 유건든 야니 소앗 이트 사키스디가 라깜라단 올든 이슬라틀라드 가리스텔다 소앗 소즈 야니 시 라깜라단 키엔 이슬라틀라드 일곱 시에 여덟 시에 에디라는 Jurnalist paid kilishi kushumchasi. Yani, yoki urin paid kilishi kushumchasi. Buyurda, da. Da. Yani, me, 7 soatda. Uzbekistanda tarjima qilganimizda esa, me, soat 7 da, deb tarjima qilinadi. Kalestilda, har doim ishlatilishda, shi so'zi raqamlardan keyin. Yani, chonin, ilgob shiye, yodol shiye, ironamida. İronamlidan isə ötən dərslərdə ötkəndik. İronada turmaq, uyğunmaq deyilən fel uzagı İronada İronada yəni uyğunmaq maq ta maq şübhələdi və fel uzagı minida, sinida yoki ayo, oyo lərini qoşub qutamız. Yani İronada, İronada'ya minida koşulları ve İronamida yok ki yo forması bulanıp koşulsak İrona yo, İrona yo. Demek, çoğunun ilgok şiye İronamida. Men soat gitti de uygulama. Eğer sözle söz tercih ettir yanımızdaydı. Men gitti soatta uygulama. Çoğunun ilgok şiye İronamida. Uzbek tilida choni ilgob she ironamida ya'ni uzbek tili formasida bu men soat 7 da uyg'onaman deb tarjima qilinadi. Ikkinchi gapimizga o'tamiz. Kirigo achimil moqsinida. Kirigo achimil mogoyo. Kirigo
Kirikoz degani bu gaplarni yoki so'zlarni bog'lovchi forma hisoblanadi. Krigo tarjima qilinganda va deb tarjima qilinadi. Va achimi. Endi el ril qo'shimchasini o'tgan safar o'tgandik. Ni ni. Achimi moqsim deydi. Moksim nida yemoq degani yeyman. Yeyman. Demak. Moksim nida yoki mogoyo fe'lining o'zagi moqta. Achimil moqta nonushta yemoq deb tarjima qilinadi. Agar gaplarda alohida achim so'zini o'zi yemoq, ya'ni moqtadan tashqari o'zi keladigan bo'lsa, bu ertalab yoki tong deb tarjima qilinadi. Agar achimil moqta deb aytiladigan bo'lsa, ya'ni ertalabni yemoq, ya'ni nonushta yemoq deb tarjima qilinadi. Demak, bu yerda kirigo achimil moqsim nida va nonushtani yeyman. Uchinchi gapimiz. Yodol shipane hakkyoe gamnida. Yoki yo formasi. Yodol shipane hakkyoe gayo. Yodol. Sakkes. Shi. Soa. Hane. Pan. Yani el ise ga yoki da qo'shimchasi. Hakkyo. Hakkyo maktab. Maktab. E. Ga qo'shimchasi. Kamnida. Kamnida boraman. Koreys tilida agar bu gapni o'zbek tiliga so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsak, 8 soat yarimda maktabga boraman. O'zbek tilida agar moslashib tarjima qiladigan bo'lsak, soat 8 yarimda maktabga boraman. Keyingi gapga e'tibor beramiz. Ojone hangugo konguru hamida. Ojone hangugo konguru teyo. Koreys tilida tushgacha va tushdan so'ng degan so'zlar bor. Ular ikki xil bo'ladi. Demak, ojon va oqu. Ertalabda tushki soat 12 gacha ojon, ya'ni ertalab ojon tushgacha deb tarjima qilinadi. Tushgacha. Kunduzgi 12 dan kechqurungi 6 gacha ohu, ya'ni tushdan so'ng deb tarjima qilinadi. Demak, tushgacha va tushdan so'ng ojon ohu. Demak, ojon tushgacha, tushgacha. Ojone hangugo konguru heyo. Hangugo koreys tili. Hangugo koreys tili. Konguru hamnida. Kongu ta'lim o'qish. Konguril, ta'limni, bilimni, hamnida bajarmoq qilmoq, ya'ni o'qiyman, o'rganaman deb tarjima qilinadi. Demak, tushgacha koreys tilini o'qiyman, tushgacha koreys tilini o'qiyman. Keyingi gapimiz, ohuye chingurul mannayo. Ohuye chingurul mannamida, ohuye chingurul mannayo. Ohu, ohuni qo'ya, tushdan so'ng deb tarjima qildik. Demak, tushdan so'ng chingurul, chingu, do'st. Il-ril qo'shimchasini o'tgandik. Ni degan tushunish qo'shimchasi ni. Demak, tushdan so'ng do'stimni mannamida ko'raman yoki do'stim bilan ko'rishaman, uchrashaman deb tarjima qilinadi. Ohuye chingurul mannamida. Ohuye chingurul mannayo. Tushdan so'ng do'stim bilan ko'rishaman.
Endi biz sizlar bilan birgalikda koreys tili raqamlar, sonlar haqida o'rganamiz. Koreys tilida ikki guruh sonlar bor, ya'ni Xitoy tilidan kirib kelgan sonlar va Koreyaning o'zini original sonlari bor. Demak, hozir biz sizlar bilan birgalikda Xitoy tilidan kirib kelgan koreys sanf sonlarini o'rganishni boshlaymiz. Il, i, san, sa, o, yuk. 7'dan 20'geçin. Çil, 8, kal, 9, ku, 10, şil, şil. 11, şil il, şil il. 12, şil i. 13'den etmek için olsak, bana şu şilden giyen, 3, yani 10, 3, 10, 4, 15, bu da şu tarzda etiketi uğrağız. Demek 10, şif, 11, şif il, 12, şif i, 13, şif sam, 14, şif sa, 15, şif o, 16, şif yu, 17, şif çi, 18, şif hal, 19, şif ku, 20, işi. Ya'ni 10 shik bo'lganligi uchun undan avval ikki keladi, ya'ni i shik. Demak, 2 i keldi. Ikkimiz i shik deb yozadigan bo'lsak, i shik. Demak, 2 10. Agar so'zma-so'z tarjima qilgan bo'lsak, 2 + 10. 2 + 10. Ya'ni 20 degan. 20. Demak, 20. Agar 30 aytmoqchi bo'lsak, sam shi. Tushunarlimi? Sam shi. Agar 40 demoqchi bo'lsak, sa shi. 50 o shi. 60 yuk shi. 70 chi shi. 80 hal shi. 90 ku shi. Agar 63 deb aytmoqchi bo'lsak, yuk shi sam. Yuk shi sam. Aytaveramiz. Mana shunday sonlar yasaladi. Demak, yana takrorlab o'tamiz ungacha. Il, i, sam, sa, o, yuk, chil, fal, ku, shil. Endi 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 gacha aytamiz. Un, shil, 20, i, shil, 30, sam, shil, 40, sa, shil, 50, o, shil, 60 yuk shil, 70 chil shil, 80 al shil, 90 ku shil. Endi 90 gacha bo'lgan raqamlarni, ya'ni Xitoy tilidan kirib kelgan raqamlarni birinchi mashq qilib ko'ramiz birgalikda. 3 3 ni 3 6 yuk 23 İşi Sam 45. Birinci 40 aytiladi, keyin 5. 40 ni aytishdan avval birinci 4 ni aytamiz, keyin 10 ni, keyin 5. Ya'ni sa, shi, o. Sa, shi, o. 56. O, shi, yuk. 67 60 7 67
Kiyinki rakamlarımız 72, 72. Çilşik İ, Sakson Uç, Halşik Sam, Halşik Sam, 91, Kuşik İl, Kuşik İl, 92, 17, Şipçi, Şip, 17, 77. Yani 77, 17. 54. 50, 50, 40. Yani 50. 50. 70, 70, 70. 70, 70. Bundan keyin 10'nı koyalım. Yani 10. Demek 70, 70, 70. Demek biz sizler bilandırıca 99'a çarp olgan Xitoy tilidan kirib kelgan sanoq sonlarini o'rgandik. Agar hozir ham Xitoylar bilan gaplashib ko'rmoqchi bo'lsangiz, bemalol mana shu 99 ta raqamni aytaverasiz, ular tushunadi. Demak, hozirda ham, Koreyada ham, Xitoyda ham mana shu boyagi o'rgangan sonlarni tushunadi. Endi esa koreys tilining o'zlarining sanoq sonlarini o'rganishni birgalikda boshlaymiz. Bu faqat Koreyaning o'zida bor, Xitoylarda ishlatilmaydi. Demak, bu yerda 6 gacha, 1 dan 6 gacha koreys tilida 1 hana, 2 tul, 3 sel, ne, 5 paso, 6 yoso. Hana, tul, sel, ne, paso, yoso. Gitti ilgo, yodol, 9 aho, 10 yol, 11 yorana, 12 yol tul, yol tul, 13 yol se, 14 yol ne, 15 yol taso, 16 yol yoso, 17 yol ilgo, 18 yol yodol, 19 yol aho. Demak 15 yol taso, 12 yol tul, 17 yol ilgo. Demak mana shunday davom etadi. A 20 esa simul, simul. Demak, boyagi Xitoy tilida bidan farq qiladi. Bu yerda 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Ularning hammasini o'z uzagi bor. Ularni hozir dars mobaynida birgalikda o'tamiz. Demak, simul 20 degan. Agar 25 demoqchi bo'lsak, simul taso. 28 simul yodo. Hanshi, hanshi soat 1 degan. Soat 1. Tushi soat 2. Soat 2. Seishi soat 3. Neishi soat 4. Tasoshi soat 5. Yososhi soat 6. Soat 6. Ildochi soat 7. Yodolchi soat 8. Ahobchi soat 9. Yolchi soat 10. Yoranchi soat 11. Yoltushi
Soat 12. Ana tul sen ne soat bilan birga kelganida uning oxirgi harflar tushib qoladi. Ya'ni xana han ga tul tu ga sen se ga ne esa ne ga aylanadi. Demak, koreys tilida minutlarni aytishda har doim xitoy tilidan kirib kelgan sonlar ishlatiladi. Ya'ni birdan olmishgacha bo'lgan sonlar. Ilgi samsa avo yuk chilpan tushi deb o'rgangani bo'ladi. Masalan, il bun 1 minut degani. Bun bun minut. Ya'ni bu yerda bun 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 hammasi minut degani. Il bun 1 minut, i bun 2 minut, sam bun 3 minut, sa bun 4 minut, o bun 5 minut, o bun 5 minut. Shib bun 10 minut. Shibobun 15 minut. Ishbun 20 minut. Samshibun 30 minut. Sashibun 40 minut. Sashibobun 45 minut. Oshibobun 55 minut. Demak, o'tgan darsimizda biz soatlarni koreys sanoqlari bilan birga o'tdik. Hanshi, tushi, seishi, neishi, tasoshi, yososhi, ibobshi, yodolshi, ahobshi, yolshi, yoranshi, yodushi. Birdan 12 gacha bo'lgan soatlar koreys tilidagi bilan ataladi. Minutlar esa xitoy tilidan kirib kelgan sanoqlar bilan aytiladi. Endi esa biz soat aytilishini mashqlarda birgalikda o'rganamiz. Demak, shi soat, bun esa minut, ya'ni daqiqa. Bu chiziqchalarning o'rniga bizlar birdan 12 gacha bo'lgan soatlarni, masalan, qanchi tush, bu yerda esa birdan 60 gacha bo'lgan minutlarni yozishimiz mumkin. Dialog. Myoshi imnika. Myon. Myon degani koreys tilida necha, necha degani. Myon koreys tilida necha deb tarjima qilinadi. Necha. Demak, myoshi imnika, shi soat degani. Soat imnika esa so'roq formasida tuzadigan fe'l. Myoshi imnika soat necha? Soat necha? Myoshi imnika. Yo formasi esa myoshi yo. Soat o'zi shi bo'lgani uchun imnika, imnida yoki eyo, yeyo. Myoshi yo degan forma. Yo formasi myoshi yo. Tarjimasi bir xil. Myoshi imnika. Myoshi yo. Soat necha? Tushi ishi obun imnida. Tushi ishi obun imnida. Tushi tu ikki koreys sanoq soni shi soat degani shi soat ishi demak bu yerda biz minut mana bu bun minut degani o'tgan darsimizda aytib o'tdik minutlar xitoy sonlari bilan yoziladi demak ishi bobun 25 degani 25 minut demak Tushi ishbobun imnida. Imnida degani dir degani. Dir. Demak, soat 2:25. O'zbek tilida soat 2:25. Koreys tilida esa tushi ishbobun imnida. Yoki tushi ishbobun yo. Tushi ishbobun yo deb tarjima qilinadi. Keyingi sonlarni birgalikda mashq qilib ko'ramiz. Myoshi imnika soat necha? Soat 1:05. Demak, 1 soatlari mashq 2 nuqtadan avval turgani bu soatlar va 2 nuqtadan keyin minutlar. Soatlar koreys tilida minutlar esa xitoy tilida, xitoy tilidan kirib kelgan sanoqlar orqali ifodalanadi. Ya'ni
저희 통계는 섹스와 루피시 한시 5분입니다. 입니까? 그 사원 배우기하는 중 입니다. 그 제어해야 합니다. 아까 몇 시에요? 그 변이 요 포마다 사원 배우기하는데 요 포마다 제어해야 하는 거라고. 몇 시입니까? 시입니다. 몇 시에요? 시에요. 내 말 몇 시입니까? 소아피치 한시 5분입니다. 한시 5분입니다. 한시 5분. 한시 5분입니다. 내 말 몇 시입니까? 한시 5분입니다. 한시 5분입니다. 몇 시입니까? 2시 10분입니다. 2시 10분입니다. 2시 10분입니다. 김김김서는 주 온도, 양이 소앗 의주 온도 미노드 배치스케레 3시 14분입니다. 3시 14분입니다. 3시 14분입니다. 알려줘 가지고 생스 김께 설명해 부탁합니다. 4시 20분입니다. 4시 20분입니다. 4시 20분입니다. 김스 미슈리그 마도 5시 24분 입니다. 5시 24분입니다. 어떻게 그러죠? 6시 43분입니다. 엔디스 버스자들랑 그렇게 하겠죠? 마크가 알로카도 보라라, 킹, 쿡, 볼슈라틀라 되겸 보라라는 보다. 어제 되겸은 기차 되겸, 기차. Yesterday. 어제 기차. 오늘 내일 이따가 아침 이따가 이따가 점심 근들 점심 내만 어제 오늘 내일 기차 부근 이따가 어제 오늘 내일 이따가 아침 근들 점심 기차 통다 내 맙시 보세요 어제 아침 저녁 들어가는 기차 그런데 어전 어호 수야자 수단승 어전 수야자 어호 수단승 수단승 낮 큰 다가 옵니다 밤 내가 옵션 낮 낫 근다 옵니다 이따가 올드다 기초는 올드겠지 만약에 우니크스 올드 낫다 아니 이따가 올드다 온사키스겠지 우리한
vaqt oralig'i naq. Kechqurun, kechqurun 12dan ertalabgacha bo'ladigan vaqt esa pam, ya'ni oqshom. Endi esa biz sizlar bilan birga o'rgangan kalit sonlari, vaqt qo'shimchalari va iboralarini mashqlarda birga ishlatib ko'ramiz. E da qo'shimchasi, da o'rin aytish qo'shimchasi. Ilgokshe ironayo. Ilgok. Ilgok va aytib o'tganlik 7 degan. Ilgokshe soatda ironayo uyg'onaman. Ya'ni ilgokshe ironayo soat 7da uyg'onaman. Se shiye chingurun manamida. Se uchligandi. Se shi. Soat 3da chingurun do'stimni manamida ko'raman. Ya'ni se shiye chingurun manamida. Soat 3da do'stimni ko'raman. Ohuye undomil hamida. Ohu, ohu. Tushdan so'ng. Tushdan so'ng undong hamida sport bilan shug'ullanaman. Ya'ni undong sport il ril qo'shimchasini hamida bajaraman. Demak, undong hada sport bilan shug'ullanmoq deb tarjima qilinadi. Obuye tushdan so'ng. Obuye undong hamida tushdan so'ng sport bilan shug'ullanaman. Chonyoge televizionni qo'ymida. Televizionni qo'ymida, televizor ko'raman. Chonyoge chonyo kechqurun kechqurun kechqurunda ya'ni kechqurun televizor ko'raman. Shigan pyo kun tartibi. Endi birgalikda kun tartibi yasab ko'ramiz. Shigan shigan soat degan. Soat. Muosil hamnika. Muot nima? Nima? Muosil hamnika nima qilasiz degan. Nima qilasiz? 630 dan ironamida uyg'onaman. 630 dan uyg'onaman. 700 dan. Achimil moqsimida. Achim nonushta moqsimida yeyman. Achimil moqsimida ovqatlanaman. Nonushtani yeyman. 830. Hesaye kamida. Hesaye kamida. Hesa. Hesa degani ofis, ishxona deb tarjima qilinadi. Ofis, ishxona, hesa. Ishxonaga boraman. Kamida, kamida, kada, ya'ni bormoq. Yurda ta formasi bilan tuzilgan kamida. Agar yo formasi bilan tuzilganida ka yo bo'ladi. Boraman. Soat 9dan 5:30gacha. Iramnida. Demak, iramnida ish qilaman, ishlayman degan. Il, il hada ishlayman. 6. Chibe omnida, chibe uyga omnida kelaman. Chib uyga omnida. Kelmuzay odat, ya'ni kelmoq. Chide omnida uyga kelaman deb tarjima qilinadi. Chonyogil moqsimida. Demak, soat 7da, 7da chonyogil moqsimida. Chonyog chonyog degani birga o'tdik. Chonyog degani kechqurun. Lekin chonyogil moqta, ya'ni kechki ovqatni yemoq deb tarjima qilinadi. Chonyogil moqsimida kechki ovqatni yemoq. Soat 7:00da kechki ovqatimni yeyman. 8:00. Shavaril hamnida. Shavaril hamnida. Shower. Shower. Dush degani. Demak, soat 8:00da dush qabul qilaman. Cho'milaman. Dushda cho'milaman. Soat 8:30da televizorni qo'ymida. Demak, yodolishi fane yoki yodolishi samshikun televizorni qo'ymida, televizorni ko'raman. Televizor tomosha qilaman. 10:00 yolshi chegil iksinida
kitobni o'qiyman. Demak, soat 10:00 da kitob o'qiyman. 11:00 yorachchi chamnida chamnida esa uxlayman degan. Chada uxlamoq. Chamnida chayo bu ta forma yo formasi chamnida. Demak, bugun biz sizlar bilan birgalikda sanoq sonlarini o'rgandik. Kelasi darsimizda hafta faoliyati haqida o'rganamiz. Kelasi darsda ko'rishguncha, xayr.